rasman Paxtakor yana ikki futbolchini ro'yxatdan o'tkazdi. Klub Liverpuldan ketadi. Unga zo'r taklif bor. Shababalaxli o'yinida 7 ta gol urildi. Jaloliddin Masharipovdan 2 assist. Markaziy o'yinda mag'lub bo'lgan Shukurov jamoasi peshqadamlikni boy berdi. Mbappe Realga qanday shart qo'ymoqda? Realda o'zgarish kutilmoqda. Zidanning o'rnini hech kim kutmagan mutaxassis egallaydi. Nasaf futbolchilari uchun uzoq kutilgan kun. Urunovning qaytishi omadsiz chiqdi. O'zbekiston professional futbol ligasi matbuot xizmati Paxtakor klubi yangi mavsum oldidan Sardor Rashidov va Sharof Muhiddinovni ro'yxatdan o'tkazganligini ma'lum qildi. Bundan avval Sherlar Aziz Turg'unboyev va Sherzod Temirovni ro'yxatdan o'tkazgandi. Ma'lumot uchun Peter Xyustra shogirdlari 6-mart kuni O'zbekiston Superkubogi doirasida Nasaf jamoasiga qarshi bahs olib boradi. Liverpool bosh murabbiyi Yurgen Klopp klub bilan 2024-yilning yoziga qadar imzolangan shartnomasini oldinroq bekor qilmoqchi. Ma'lumotlarga qaraganda germaniyalik mutaxassis 2022-yilda Angliyani tark etishi kerak. Bild nashrining ma'lum qilishicha, tajribali murabbiy 2022-yili Qatarda bo'ladigan jahon chempionatidan keyin Joachim Löwdan Germaniya terma jamoasini qabul qilib olishi rejalashtirilgan. Jurgen Klopp Liverpoolni 30 yillik tanaffusdan so'ng Angliya chempioni qilgan mutaxassis hisoblanadi. Shuningdek, liverpulliklar bu murabbiy qo'l ostida Yevropa Chempionlar Ligasida ham bosh sovrin sohibi bo'lgan. Birlashgan Arab Amirliklari 1-divizionning 18-inchi turidan o'rin olgan Shabab Al Ahli Khawr Fakkan jamoalari o'rtasidagi o'yin bo'lib o'tdi. Gollarga boy kechgan uchrashuvda dubayliklar 4-3 hisobida g'alaba qozondi. Hamyurtimiz Masharipov uchrashuvni zaxirada boshladi. Jaloliddin 81 daqiqada Kartabiya o'rniga maydonga tushirildi. Legionerimiz qolgan daqiqalarda 2 ta assistni amalga oshirib, jamoasining g'alaba qozonishini ta'minladi. Shu tariqa ushbu g'alabadan keyin Shabab Al Ahli ochkolar sonini 32 taga yetkazib oldi va turnir jadvalida 5-chi o'rinda qoldi. Birlashgan Arab Amirliklari 1-divizionning navbatdagi 18-inchi turi doirasida yana bir hamyurtimiz Otabek Shukurov harakat qilayotgan Sharja o'z maydonida Al Jazirani mehmon qildi. Turning markaziy o'yinida e'tirof etilgan bahs mehmonlarning 3-0 hisobdagi g'alabasi bilan yakunlandi. Legionerimiz Otabek Shukurov uchrashuvni asosiy tarkibda boshladi va to'liq 90 daqiqa harakat qildi. Ma'lumot uchun ushbu g'alabadan keyin Al Jazira ochkolar sonini 40 taga yetkazib, peshqadamga aylanib oldi. Sharja esa 37 ochko bilan 2-chi pog'onada bormoqda. Paris Saint-Germain hujumchisi Kylian Mbappe yozda Realga o'tmoqchi, ammo qirollik klubining unga bo'lgan qiziqishi biroz pasaygan. Ispaniya matbuotining ma'lum qilishicha, madridliklar 22 yoshli fransuz uchun 200 million yevro sarflamoqchi emas. Shu sababli Real rahbariyati ko'proq Borussiya Dortmund hujumchisi Erling Haaland nomzodini ko'rib chiqmoqda. Mbappe Realga faqat bir shart bilan o'tishga rozilik bildiradi. Buning uchun madridliklar Kylianni sotib olishlarini omma oldida e'lon qilishlari kerak. Ayni paytda Romani boshqarayotgan Paulo Fonseca joriy mavsum yakunlanishi bilan kuchliroq klubni qabul qilib oladigan bo'ldi. 18 yoshli mutaxassis Rimni tark etib Madridga kelishi kutilmoqda. Real rahbariyati portugaliyalik murabbiyni Zinedine Zidanga o'rinbosar sifatida ko'rmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda Fonseca'ni Benfica ham ishga chorlamoqda. Shuningdek, bu mutaxassisga Yevropaning boshqa klublardan ham takliflari yetarli. Hozir Romada tajribali murabbiyni saqlab qolish uchun birgina yo'l qolgan. Agar bo'rilari Yevropa Chempionlar Ligasining guruh bosqichiga yo'llanmani oladigan bo'lsa, Fonseca'ning klub bilan shartnomasi avtomatik tarzda 1 yilga uzaytiriladi. Xabaringiz bor, Nasaf o'tgan mavsum Superligada 2-chi o'rinni qo'lga kiritgan edi, biroq haligacha kumush medallar topshirilmagani haqida xabarlar tarqalgandi. Sportsuz saytiga ma'lum bo'lishicha, ayni daqiqalarda ajdarlarga medallar topshirilmoqda. Ushbu tadbirda viloyat hokimi Zoir Mirzayev ishtirok etyapti. Nasaf futbolchilarini qiyin mavsumdan so'ng qo'lga kiritilgan medallar bilan saytimiz nomidan tabriklab qolamiz. Rossiya chempionatining 20-chi turidan o'rin olgan Himki hamda Ufa jamoalari o'rtasidagi uchrashuv yakunlandi. Mazkur bahsda maydon egalari 2-1 hisobida zafar quchdi. Yana boshqirdistonliklar safiga qaytgan Oston Urunov bahsni zaxirada boshladi. Jamoa bosh murabbiyi Rashid Rahimov hamyurtimizni 2-chi bo'limning ilk daqiqalarida maydonga tushirdi. Ma'lumot uchun ushbu g'alabadan keyin Himki 28 ochko bilan 9-o'ringa ko'tarilib olgan bo'lsa, Ufa 13 ochko bilan 15-o'rinda qoldi.